Dadajon, erka qizingizning dil daftari to'lib ketdi. Uyimiz sizsiz bo'm-bo'sh, ko'nglim kabi huvillab qoldi. Sog'inchimning sarhadi yo'q, izingiz qolgan har narsani yuzimga bosib yum-yum yig'layman. Iforingiz o'rnashgan kiyimlaringiz, suratlardagi kamtar tabassumingiz. Faqatgina shular bilan ovunaman. Taftingizni, mehringizni shunchalar qo'msaymanki, bo'g'zimga tizilgan faryodimdan bo'lak dardkashim yo'q. Siz o'tirgan xonalarga taftingiz singib ketgandek. Iliq nigohingizga qarab, bag'ringizga otilgudek ahvoldaman. Otajon deb yelkangizga bosh qo'yishga ehtiyojim bor. Yolg'iz suratlaringiz qarab turadi menga. Mehrli so'zlaringizni eshitishdan shunchalar yiroqman endi. Ko'z yosh to'kmasligim uchun yeru ko'kni larzaga keltirgan savlati buyuk otamdan uzoqligim qalbimni o'rtaydi. Eshikdan go'yo siz kirib keladigandek, nigohim tikib bo'zlab qolgan polapondek mushtoqman. Ne bo'lsa ham bola ko'nglimning madadkori edingiz. Kap-katta odam, bolalarimga mehribon ona bo'lsam-da, sizsiz qolgan har daqiqamda yosh boladek o'ksinaman. Suratlaringizga termulab, sog'inchingizdan tutdek to'kilayotgan onamni ko'rib, yurak bag'rim parchalanadi. Hasratingiz uning ko'zlarini ma'yus qilib qo'ydi. Siz bu olamga yodgor qilib qoldirgan ikki qizingiz va o'g'lingiz ortingizdan duo qilib, oxiratingizning obod bo'lishini so'rayapmiz. Kun kelib, ular yaxshi odam edilar deb xotirlashimni hech aqlimga sig'dira olmasdim. Go'yo siz doim tirikdeksiz. Go'yo hayotingizni tugamas ertak deb o'ylabmiz. Ammo haqiqatdan ham shu mo'jaz dunyoyingizning eng yaxshi insoni bo'lib yashab o'tdingiz. Hech kimning qalbiga ozor bermay, kibru havodan yiroqda, hammaga yordam qo'lini cho'zgan jonkuyar bo'lib xotiramizda qoldingiz. Sizdan qolgan yaxshi nom ila biz farzandlaringiz va nabiralaringiz umr yo'lingizdagi qilgan savoblaringizni hech unutmaymiz. Ortingizdan eslagan kimki bo'lmasin, Baxtiyor aka yaxshiliklari bilan dunyodan o'tdi deyishyapti. Osmonlardan keng ko'nglingizni juda sog'indik, dadajon. Nur yuzingiz kabi nurga to'lsin qabringiz. Sizni shunchalar ko'rgim kelyaptiki, ko'zlarimda achchiq yosh bilan tushlarimda kutaman sizni. Koshki kelib bag'ringizga bossangiz meni, dadajon. Boshimni silagan qo'llaringizdan to'yib-to'yib o'pardim. Balki yoningizdan hech ayrilmasdim. Sizgacha bo'lgan diydor uzoq, ortimdagi tog'larim qulagandek. Sizsizlikni ichimga hech singdira olmayapman. Axir jon jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Padari buzrukvorim, endi joyingiz jannatda bo'lsin. Siz doimo qalbimizda yashab qolasiz.